Assalomu alaykum aziz tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Favqulodda vaziyatlar seysa prognostik monitoring respublika markazi xabariga ko'ra, O'zbekiston hududida mahalliy vaqt bilan 10-yanvar soat 2:41 da zilzila sodir bo'ldi. Epicenter Surxondaryo viloyati Boysun tumani. Zilzila koordinatalari 38.38 gradus, shimoliy kenglik 67.43 gradus, sharqiy uzunlik magnituda M44, chuqurlik 15 km. Zilzila epicentri Toshkentdan 355 km janubiy-g'arbda. Manba: Xabar.uz.